Assalomu alaykum. O'rtoqlar, yaxshimisizlar? Sovuq ekan lekin. Sizni juda yaxshi ko'raman, juda hurmat qilaman, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jizzaxdan salom. Assalomu alaykum. Ha, o'rtoqlar, yangi post qo'ydik. Torting yana. Bilma. Nima ana? Haydat. Qayer? A, un tortuaymi? Juda turar. O'rtoqlar, yangi post qo'ydik. Hammalaringni like, kommentariya yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar. Istoriya qo'yinglar. Sizlarni kutyapmiz biz. Yangi xorazmcha qo'ydik. Aktiv umma yo'q, o'rtoqlar. Hurmatli xizmatlar, rahmat, Xorazmga kelganmisiz? Yo'q. Xo'sara savolik, oldingizdagi kim? Qanisdir bir. Ozgi gapik, rahmat. O'sha uchun poddishkada bo'lib turinglar, endi nima bunday aktiv pasayib ketdi menda? Ne post qilmayapsizlar, yaqinlarga jo'natmayapsizlar. Xafa qilyapsizlar men muxlislarim. Qo'shiqlaringizni qayerdan topsak bo'ladi? Telegram nimamiz bor-ku? Kanal. Navoiy Nuratadan Maqsud akangizdan salom. Assalomu alaykum. Yangi xorazmcha eshitdinglarmi? Qanday chiqibdi endi? Fikrlaringizni aytinglar. Bir mundoy ishlaylik, gaplashaylik sizlar bilan. Salom Buxorodan. Hozir yana qo'ydik yangi post. Biz sizlar uchun ijoddamiz, lekin sizlar chota xafa qilyapsizlar men. O'zga gap yo'q, rahmat. To'yga qancha bilan chiqasizlar? Instagram profilimizda administrator nomeri bor, shu bilan bog'lanasizlar. Payg'onadan salom, assalomu alaykum. To'yimda xizmat qilish kasal qolgan. Zo'r chiqqan. Qaysi zo'r chiqqan? Xorazmchami yoki hozirgi qo'ygan postimizmi? Yemapti. Rahmat. Yemagan bo'lsa eshitmang. Xo'sh. Xo'sh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Adminiz qatdan. Adminim Toshkent. Juda go'zalsiz, rahmat. Turmush o'rtog'ingizlarmi yoningizdagilar? Yo'q, hali turmushga chiqmaganman. Zo'r chiqqan, kuzatib boramiz. Ijodingizni charchamang, gap yo'q, rahmat. Ozgi ko'z tegmasa sog'iz, rahmat. Xorazmcha. Xorazmcha. Qani yozamiz, qaysi chiroyli chiqqan? Xorazmcha qo'shig'imiz chiroyli chiqqanmi yoki bugun qo'ygan yangi postimiz chiroyli chiqqanmi? Sevgingi soxtamidi? Klip premyerasi qachon chiqadi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xudo xolisa tez o'zimiz qo'yamiz. O'shada nega negativli zaybol ahamiyat bermang? Ha, mayli, negativ boriga shukr. Ijodingizga omad, rahmat. Jahongir Otajonov avlodimisiz? Siz chiroylisiz, rahmat. Ko'chada yomg'ir juda zo'r yog'yapti, lekin menga yoqmaydi yomg'ir. Nerda o'tiribsiz sapga? Mashinada. Salom, yaxshimisiz? Sergelidan assalomu alaykum. Xafa bo'lmang-ku, shu adminiz almashtiring. Nimaga? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimaga? Men premiumga kirsam просто. Yo'q. Nima? Nisef mobilda. Привет. Zo'r chiqibdi, gap yo'q, lekin menga ana jabr chekkan yurak bor, o'sha varshisi. Shoshmay tur, hozir o'zing nimadan qilamiz dedi, premyer qilaman hozir. Hozir shoshmay turinglar, 2 minut, 2 minut. Bir yarim papayni yoqsam bo'ladi. Hozir qiling, hozir zarur bizga. Ha. Hozir 10 minut qolsam lekin nima 10 minut vaqt bor. Mayli, qiling 10 minut qolsam qolaveray. Davay, xo'p. Ha, xo'p. Bayda turing.
Hoş geldimler. Selam özünüzü gelip acınızı yamak rahmet. Assalamu aleyküm. Örgütten selam. Assalamu aleyküm. Ortala yana. Kırgenlege. Assalamu aleyküm. Yenge post koyduk. Hamage cunatıyla. İstoriya koyuyla. Ne post kılıylar. Like, comment yazıylar. Ortala yana. Kırgenlege. Yakınlığa cunatıylar. Like, comment yazıylar. Kani kettik. İstoriya kılıylar. Çoğu aktif masala. Muhlisle cüda bir babnik kız yakışımız. Babnik kız bu mıydı? Babnik bola bola. Kalaysa zor. Kani kettik ortala. Yangi post qo'ydik. Istoriya qilinglar, yaqinlarga jo'natinglar, like, comment yozinglar. Men sizlarni kutib o'tiribman. Turkiyadan salom, assalomu alaykum. Yoningizdagi adminizmi ha? Siz menga podpiska tashlamadingiz-ku. Kim? Podpiska tashlayman deb aytmaganmi? Opa qo'shiqingiz yaxshi chiqibdi. Qaysi biri? Assalomu alaykum. Qashqadaryo yakkabog'dan salom. Assalomu alaykum. Yakkabog'liklar bizni Xudo xolasa dekabrda kutib qolinglar. Biz dekabrda 3 kun 4 kun yakkabog'damiz. Xudo xolasa ko'rishib qolishimiz mumkin. Joningizga sog'lig'ini, hamma sog'lig'ini. Hozir yangi post qo'ygan. Aytasizmi? Nimani aytay? Bog'atli qiz baribir Instagramda bor. Oldisiz. Salom nechinchisiz? Kartoshka qovurdik keling studentlik mazza davrida osh bo'lsin. Jon ijro qilib bering janob rasulni charchadim qo'shig'inim. Assalomu alaykum Samarqanddan salom, assalomu alaykum Yaponiyadan salom, jabr chekkan yurakni aytib bering. Assalomu alaykum jonni eshitaylik. Nima qilay? Menga o'rgat. Yurak quloq solmayapti. Unut desam qurg'ur tilba. Gaplarimni olmayapti. Sensiz yashab bo'lmas na bir. Nafas olib qo'ymayapti. Sen xotirjam balki hozir. Menga oson bo'lmayapti. Menga oson bo'lmayapti. Jabr chekkan yurak yana. Azobini tortgan o'zim. Sen ketgan kundan boshlab azobini totgan o'zim. Assalomu alaykum Mardanbek, yaxshimisan? Çok güzel aşıkman kokandan meleke. Assalomu alaykum rahmat. Ozgi gap yo'q, rahmat. O'rtola xorazmcha qo'shiq qanday chiqibdi? Kim bugün ne post koyduk, yenge post koyduk, koymadılar. Çok aktif, vabşi aktif. Ortala, Davay. İstoriya kılıyla yakınlığa cunatın. Like, comment, vabşi kem, Kaysi koşuk? Ona koşuk izleti benim. Maladis, koy, şünçerli. Şünçeki respekt. Zor, ama pozisyonuz gibi rahmet. Assalamu alaikum, sabır. Assalamu alaikum, payakşımız. Fergana gelin, kitabımız kubak olasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bahromon yaxshim. Yo'q, o'tiribdi yaxshi. O'zga gap yo'q, rahmat. O'zingiz qo'shig'ingizni ayting. Zo'r ruxsora gap yo'q, rahmat. Og'ang bulaman dedi, jonang bulaman dedi. Deyib olsam men shunga nishatishim bilmaydi. Nishatishim bilmaydi. Men qo'ydim, qaytarmadingiz-ku. Hozir premoydan keyin ko'raman, keyin istoriya qilib qo'yaman. Oydin yuribmisan? Yaxshi, salom, siz Samarqand shahriga taklif qilmoqchimiz. Qandoq qilsak bo'lar ekan? Men shu profilimda administrator nomer bor, shu bilan bog'lanasizlar. Juda ko'p ko'raman. Rahmat, vobshe zo'r. To'y qilsam chaqiraman men, Xudo xolasa ruxsat qilmadingiz bersin, rahmat. Assalomu alaykum. Rossiyadan salomlar, assalomu alaykum.
Shahnozana, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ey Hasan, borni ayting. Zo'r chiqdi, men ko'rdim, ovoz chiroyli bo'lsa, har qanday qo'shiq aytsangiz ham udar chiqadi, rahmat. Ranichiksiz apka zo'r. Yaponiyadan sakuri daraxti gulidan jo'natayim. Qaniydi, qani, qani jo'nating, qani? Ekosam qo'li shulayiz, aytib bering, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ovozingizga juda oshma, rahmat. Ey qasam xor yolg'onmidi mayus boqqan ko'zlaring jaranglaydi quloğimda sevdim degan so'zlaring yo'qol endi ko'rinmagan ko'rmasin bu ko'zlarim begonaman senga endi ayro bo'ldi yo'llarim ey o'sha iflos quchog'ingda kelin bo'ldi yor yor qaldirg'ochim orzularim olib ketdi yor yor O şaliflas kuşağında kelin buldu yar yar Takdir kurgur seni menden cüda kıldı yar yar Ha ortalığına bitti gepeyti butmakçı Ben sile gebir iki tane direktim göz yaptı Reklam olas Reklam olas mı da bir göz iş yaptı Reklam olışı boşladık Reklama kerebusu Kaysi maş profil göz asıla Biz Bahram reklam Davr'ga menga yozsin. Bahram Davr? Sizni qaysi birini Zaporojyesi ko'ramiz. Zapros ko'p keladi, menga yozsin. Telefon qilsin administrator. Ha, administrator nomerga bog'lanasiz yoki meni podpiskam orasida Bahram Davr bor, shunga yozasizlar reklama bo'yicha. Umuman to'y marosimlar yoki reklama qildirmoqchi bo'lsangizlar, reklama bo'yicha bo'lsa, Bahram Davrga aytasizlar, biz reklamani boshladik. Pul hammasini nimada Bahrom bilan gaplashasizlar, Bahrom Davr bilan administratorimiz bilan gaplashasizlar. Reklamani boshladik biz reklama so'rayotganlar uchun. Nima postman tushmaydi. Assalomu alaykum. Bog'atdamiz apke. Ijoza gapingiz prosta bomba rahmat. Türkiye'de turib eshityapti siz gap bo'lsin. Turklar ham qo'shilib eshityapti siz rahmat. Qizim Xosiyat bilan ko'ribmiz. Salom Xosiyat deng. Assalomu alaykum. Xosiyat opa yaxshimisiz? Zarafshondan salom. Assalomu alaykum. Jabr chekan yurak yana. Rahmat ruxsora ishlay yaxshimi ichsan. Assalomu alaykum rahmat. Biz ichkimizga jonli ijrolardan taylayman devdingiz. Salom yaxshimisiz assalomu alaykum. Sen sizni aytib bering. Qalbimda ohlarim oh urar unsiz. Senga talpinarman kechayu kunduz. Balki sen yaşarsan Jongina mensiz Men qanday yaşarman Dünyada sensiz Kasam korge şunca Şuna hangi keselman ki siz bilmeysiz Amerika'da işte yapısız Düşümde geldim aydım Birin Ağalar tın gece Halep şirvandan Ağalar tın gece Halep şirvandan Bir yar sevdasına yar ey Düştüm de geldim Bir yar sevdasına yar ey Düştüm de geldim Ayıp etmen dostlar Mene geldi Ayıp etmen dostlar Mene geldi deyip Bir yar sevdasına yar ey Düştüm de geldim Bir yar sevdasına yar ey Düştüm de geldim Gepi uruk selamat rahmat Bahadır ek yakışmısız Cabır çekken yürek Yakışmısız Ha? Kim? Bahadır ek yakışmısız
Ağzımda yeterim. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Xizmatlarda charchamayapsizlarmi? Yo, rahmat. Sog'zimni ko'tarib geldim uyine. Kurban bulay ya, ne kadı bu yine. Yaxşımı siz bir canlı icradan eşitelik. Yangi qo'shiq qachon chiqadi? Yangi qo'shiq xudo xolasa tez. Bu qiz nima faqat sariq kiyim kiyadi? Sariq kiyim kiyishni yoqtiramanda, shuncha faqat sariq kiyaman. Nima gap edi? To'yga birovga qanchaga borasiz? Siz juda ham yaxshi ko'raman, rahmat. Ajin aytdik, iltimos, tushimda keldim. Aytdim-ku hozir. Salom Samarqanddan. Hijob orasiz qanday bo'lar ekan? Kechiroy yopilib qoladim. Bobnik bolani ham aytvaring. Xoyil omad tilayman. Rahmat. Xorazmdan salom. Ruxsar. Assalomu alaykum. Xayrli kech. Ruxsar, yaxshimiz. Ijodlaringizga omad. Rahmat. Hasan Fortnite'ing. Menga ham faqat sariq yoqadi. Hammani dedi-da. Siz ham. Rahmat. Salom Ruxsor, yaxshimisiz? Sizda bo'lsa 2021-yilda Uforroqni sumkasida ko'rishganmiz bilan men Surxondaryodan Dildora majodingizni kuzatib boryapman, gap yo'q. Rahmat. Salom qalaysiz, rahmat. Don kulturadan salom. Assalomu alaykum. Kick Nighting ustozlar aytgan shular chorvadan. Salom, salom. Assalomu alaykum bulbul nafas inson Ruxsor xon, assalomu alaykum, rahmat. Buxoroga to'yga qancha bilan kelasiz? Administrator bilan bog'lanasizlar. Navoiy Pet Ins nomidan jismoniy madaniyat bolalari maqsud Vohid nomidan salom, assalomu alaykum. Qiz yotapa emas. Jajji qizim Xosiyat, shunga salom deng, kitobmiz. Xosiyatga salom. Assalomu alaykum Xosiyat, jajji qizim, yaxshimisiz? O'zingizni işte, endi katta odam deb o'ylayman. Qashqadan salom, assalomu alaykum. Asli qayerliksiz? Xorazm. Salom, assalomu alaykum. Klip qachon chiqadi? Tez xudo xolasa. Assalomu alaykum ustoz, assalomu alaykum. Salom Zarafshondan, assalomu alaykum. Elshoddan salom, assalomu alaykum. Uying kuygirdan bo'lsin. Assalomu alaykum. Bilmadim-ku. Ijozizga ha, o'zingiz ham gap omadingizni bersin, Jizzaxdan salom. Alloh, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom joyga kelibsiz. Rahmat. Ajo, Ruxsoraxon admin emas? Eshitaman aka. Ajalo, Farg'ona viloyati Qo'qonga qancha kelyapsiz? Qachonga aka? Voy. Nimasi aka? Qaysi kunga, qachonga? Yo, kinga oylariga-da, dekabrda o'tkazariga. Qo'qonimizdami? Qo'qon o'zida-da. Birovga 800 ga boramiz aka. Birovga 800 ga, birovni soat bo'ladi yoki 2 ta qo'shibdami? Yo'q, 8 ta jam qo'shib. Assalomu alaykum. Yo, Naxorashga aytyapsizmi siz? Naxorashga boshqa, u Naxorash borsak. Mana ki. Naxorashga borsam, yo'llar nazarda qatqiyanda, boshqa gapiryapsiz. Shunda galdimdan birinchi. Naxorashga borishimiz kerakmi? Dali Naxorashga borish. Naxorashga boshdan oxirgacha boramiz, deyunga bir ro'ga bormaymiz. Boshdan oxirgacha yetkazamiz Naxorash. Naxorash dastur bir soat bo'lsa, ko'ngil. Endi bir soat, nima qancha bo'lsa, Naxorash bosh, chunki Naxorashga sastafimiz bilan boramizda, unga jonli ijro, poyning sastaf bilan borib, o'zimizni milliy qo'shamiz. Ha, rahmat, rahmat aka. Xursandmiz. 800 ming emas, 800 dollar. Mana onlayn deb turganda jonli ijro. Bo'ldi. Qancha bo'lar ekan? Naxorash boradigan bo'lsa, aka, oxiri 1200 ga boramiz. 1200 dollar, ha? Shunaqa. Ha, bo'ldi.
Bol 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 alakadarımız var. Kazan kordan dostum. 8000 dedin mi? 800 sum açık aslamda. Yalnız yine canım beni kimge yalan. Kızım Safiye dedim yakışı görüp görüp oynaydı şu an gapper bir var. Safiye, Safiye selam. Safiye selam aleyküm yakışımız kızım. Selam aleyküm. Canlı olsun. O vazin giz şun şun çapul bulam. O broyin mi? Bildik siz kütarpsız. Pulin ta gide kalıpsın. Kanı? O brain diyen joy qa. Har gün ötüp ketyapti. O brain men topga qaysi ya? Bag'rimda var qalayiz. Shundan keyin yozdi shekilli. Ya, salom jon deb bo'lsin. Hoji Islom. Bir eshitaylik. Puling tagida qoldi, na javob etmayapsiz. Jon deb bo'lsin. Ötüp ketdi bo'lmasa. Bir mekkis Og'abek Sobirov boradi-ku. Og'abek Sobirovdan nima mukam dedi. Undan mani nima mukam. Ey do'stlarim. Men hayronman. Yangi jotda nima yangiliklar? Yangiliklar ko'p, xudo xolisa. Faqat sizlar aktiv bo'lmayapsizlar o'rtoqlar. Hozirgina yangi post qo'ydik. 1 soat bo'ldi. Yangi post qo'ydik. Layk, komment vobshe kelmayapti. Istoriya kelmayapti. Xorazmcha qo'ydik. Bahromga salom deyapti Otamurodov og'abek. Siz nima qilasiz men oilaviy? Hozir musofirdamiz. Qaysak to'y qilamiz inshaalloh aytamiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Qasam qon aytib bering. Profil rasmiga qarang. Assalomu alaykum, mana endi bir ko'rsating. Assalomu alaykum qadirdonlar, yaqinlar, hamma yurtdoshlar, birodarlar, musulmonlar, barchalarga assalomu alaykum. E'tibor qilmasligimiz kerak, javob bermasligimiz kerak, bilamiz. Lekin bir gapda, ko'pchilik telefon qiladi, to'y xizmatlari deb chiqamiz, narxlar aytamiz. Hech kim bizni to'yga aytishga majbur emas-ku. Bizni nima deydi, haqiqiy jonli ijroni, haqiqiy san'atni yaxshi ko'radiganlar chaqirsin. Chaqiradi va albatta, alhamdulillah, chaqiryapti o'zimizni. Muxlislar bor, Marg'ul Saroxon muxlislari bor, hamma borlariga shukr shuni. Rektaliyatov, Og'abek Sobirov keladi-ku, falon keladi, guston keladi. Hamma o'zini xarajati va o'zini qo'ygan stavkasi bor. Bizniki mana shu. Chaqirishsa ham shukr, chaqirmasa ham ming shukr. Tojikistonga, Tojikistondan ko'p muxlislar chiqadi. Telefon qilasiz Tojikistondan. Ko'pchilik chiqadi Tojikistondan. Telefon qilasiz va men javob beraman. Ruxsoraxon muxlislari. Bizda faqat jonli, bizda haqiqiy san'at. Bizda boshqa oldi qoch narsa yo'q, faqat haqiqiy san'at. Ruxsoraxon u yerni izlab ketaverasiz. Tosh bilan aytgan qo'shig'ingiz aytib bering, gap yo'q so'ra. Rahmat. Yurak qo'rqini aytib bering, qo'rqini. Yolg'iz ayol bilan qolish gunoh emasmi, Bahrom? Bek, iymonli bolaga o'xshaysiz. Iltimos, ozgina bir tarbiya bilan yozinglar. Noto'g'ri tushunmanglar. Men salom, yana u gap keyin. Assalomu alaykum. Kim yozganini bilmayman-u. Yolg'iz ayol bilan qolish. Endi biz avvalo insonmiz, xudoga hisob chiqish kerak. Hech kimga yomon nimamiz yo'q. Sizning gapingizga javobim shundaki, yolg'iz ayol bo'lsa, bu mani singlim, birga ishlaymiz. Qalbimizda Alloh. Sas topin Og'abekni sayratib bilami debdi. Yo, Og'abek de sayratib bilmaydi. Og'abek ustozimiz Og'abek. Og'abek de sayratib biz o'zimizga javob beramiz. Tastaqimiz endi tastaqimizdan zo'r ko'z tegmasin. Gap yo'q, borlaringa shukr. Qolgan javob bera olmayman, to'g'risi.
Azim. Salam, assalomu alaykum. Narx qancha bo'lyapti vecherlarga? Mana menga chiqaraman. Administrator nomer bilan bog'lanasizlar. To'y xizmatlari reklama uchun reklama olishi boshladik. Reklamani so'raganlar uchun reklama olishi boshladik. Xudo xolisa bugun birinchi ishimizni boshlaymiz bugun. Avval assalomu alaykum ustoz. Alo. Assalomu alaykum. Assalom. Ha, men hali o'chgan yo'q telefonim, o'chib qolmasin dedim. Promoy qilib turdik ruxsoratdan, shunga nima qildik? O'chib bosib qo'ydik. Bo'ldi, bo'ldi. Shu bir ana navostroyka bor ekanmi, shuning tagidaman. Nimalar bor ekan? Ha, ha, ha. Sashagan joyingizdamisiz? Bo'ldi. Bo'l, bo'l, men 80 metr sal narroqda turibman-da. Mashina qo'yib bo'lmaydi-da, 80 metr sal narroq turdim. Hozir boraman. Storyda qo'yamiz, xolos. Joy bor bitta. Bo'ldi, xo'p, ustoz, xo'p. Hozir ustozim bir nima bir kishi bilan reklama masalasi bo'yicha kattaroq obyekt olyapmiz, reklamaga kattaroq obyekt. Kuzatib borasizlar. Biror bizneslaring bo'lsa, qilayotgan ishlaring bo'lsa, bemalol reklama bo'yicha ham qo'ng'iroq qilsanglar, boramiz, qadirdonlar. O'rtoqlar cherchamanglar, biz o'ynalib bo'lib qolgani. Ne post qilinglar, like, comment kutib qolamiz. Rahmat hammaga. Salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Bakoy, bakoy.